Biz sizdan oxirigacha sizga balet qildik. Sizlarga salom aytmoqchi edim, mikrofonni bermadi onang demgirlar. Abi qachon bizga bir salom aytganingizni eshitamiz mikrofonlardan Sardor gangster degan so'zlarni Mana shu eshitamiz inshaalloh. kechagi boyda gapirmoqchi edim, menga mikrofonni bermadi. Ha ha ha, mikrofonni bermadi. Da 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 da. Ishlar qanday aka Kamiljon? Bizda ham bir ziyorat qilib qo'ying, duo qilib qo'ying. Xudo xohlasa, jonlaringiz omon bo'lsin. Endi anaqa heyterlaringiz ko'p-u, odamning tozaligini hech kim bilmaydi, hamma o'ylaydi yomon, yomon deydi. Ana shu lekin yomonlaganlarning o'zlari bizdan ham yomon. Siz endi o'zingizning rolingiz internetda yomon. Aktyorlik Da da rolingiz. jigarim. Jigarim bir joyda o'tirganmiz. Kamil Karate mana tirigi. Ko'nglingiz tozaligini yoningizda turgan odam biladi. Internetdagi ko'rgan odamlar bilmaydi. Rahmat jigarim, rahmat. Abdushi bitta chiroyli duo qilib qo'ying meni akalarimda ham umrada. Sardorbek, siz qilgan yaxshilikni ko'plar qilmagan, даже boyvachchalar ham qilmagan. Mumkin. Ne mojid mumkin jigarim, mojid. Inshaalloh Bilaman. Kamiljon, Kamiljon aka, Xudo xohlasa Tojikistondan ham ikkita bir haqdorimiz bor. Boshqa viloyatlardan ham umumiy hisobda 20 ta insonga TikTokda inshaalloh nasib bo'lsa, ro'zani zakot kuni 22-fevral kuni bir chiroyli ehson zakot kuni qilib batl qilmoqchiman. Xudo xohlasa siz ham bir keling, bir duo qilib turasiz, sizni duoingiz ham o'tadi, hoji buva. Inshaalloh. Men 40 kun shu yerda bo'laman, родной. Nasib bo'lsa, bo'lmasam o'sha kuni ulanaman nasib bo'lsa sizga bir. Ha, Allohning uyida bo'laman, shu ro'za polni ro'zada shu yerda bo'laman, Xudo xohlasa. Rahmat. Xudo xohlasa nasib bo'lsa mana Kamil Karateni tregi do'stlar TikTokda, TikTok platformasida Kamil Karateni tregini ko'pchilik ko'rmagan. Mana Kamilni o'zi. Kamilni originali. Original. Intellekt nima deydi? I emas. Ya ya unisi emas, sun'iy intellekt emas. Kamilni mana tregi. Kamil Karateni TikTokdagi tregi mana. Sizga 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 narga akkauntingiz bor edi, katta akkauntingiz. U nima bo'ldi, jigarim? Uni blok qilib tashladi, 1 million bor edi-yu, podpishikim. Sizniki ham har haftada almashadi-yu, shunaqangida bizniki Da blok. da da da, shunday bo'lib ketdim, blok Yaxshi bo'lib odamlarni ketdim. yaxshi ko'rmaydi TikTok. Sразу ko'rolmaydida, ko'zlari kuyadimi, boshqa yeri kuyadimi bilmayman. От души, от души. Kamiljon, janglarga omad, gurung qilamiz ha. Joningiz sog' bo'lsin. Ustimda bunday kiyimim yo'q. Xudoni uyida o'tiribsiz, неприятный bo'lyapman. Mayli, jigarim, Mana ko'nglingiz tozada, jigarim. Salomat bo'ling. Rahmat ulanganingiz uchun. Xizmat Xo'p bo'lsa bo'ladi, jigarim. родной. Aloqada, jigarim. Rahmat kattakon. Xo'p. Молодец, Kamilni o'zi. Tojikistondagi Kamilni o'zi. Mana tirigi do'stlar, tirigi. Shanxaylik suvoriylar-da bu, shanxaylik suvoriylar. Hello, hello, salom alaykum. 10 minut qoldi, inshaalloh top 1 bizniki bo'ladi. Nasib bo'lsa 10 minut qoldi topimiz tugaganiga. Bir chiroyli qizlar bilan gaplashay aka, chiroyli qizlar bilan. Voy jonim, Axlushkajon, Piroshkajon, Кофе? Kuchajon, Снегурочка, Снегурочка, asalim, jonim, asalim, oy Тогда- hayotim. Voy jonim, Кумая? asalim, shokorjon, shokoladjon. Kim bilan video olib yuribsan jonim? Ты Muttahamcha. көп адамға айтып айтасың, Сардар, не надо мне тут. Meni bitta bitta sevganim sensan jonim, hayotimni kelitirasan. Hayotimni zanjirisan jonim. Bir donamsan sen meni asalim, bir donam. Shirinligini qara buni. Yonib turgan lampochkaga o'xshaydi. Yonib turgan lampochkaga o'xshaydi. Butun dunyoga qayerdan quyosh chiqyapti ekan desam, shu qizdan chiqyapti ekan. Ulay. Ulay. Bitta ulay jonimki. Ey. Shirinchada bu, shokoladchada bu tog'alar. Chiroyli qizmi yo'qmi? A? Chiroyli qizmi yo'qmi? Nima uchun hamma chiroyli qizlar